Uyimga stabilizator o'rnatdim, lekin stabilizator свет ni baland qilib berdi va uyimdagi холодильник kuydi. Shunday bo'lishi mumkinmi? Albatta bo'lishi mumkin. Demak, siz ozgina puldan qochib, релейный stabilizator o'rnatgansiz. Релейный stabilizatorni погрешность i 20%. Bu nima degani? Misolda sizda стиралка yo Ariston yoqilgan bo'lsa, stabilizatorga kirayotgan toki 200 bo'lsa, davlat toki 220 chiqarib beryapti. Siz стиралка ni yoqdingiz, u avto входной kirayotgan davlat свет i 180 ga tushdi. U 220, stabilizator 220 qilib beryapti. Lekin стиралка birpas ishlab o'chsa agar, davlat toki ko'tariladi, ham stabilizator ham birdaniga ko'taradi. Misol, davlat toki 200 ga chiqsa, stabilizator 240 ga chiqarib yuborib yo 250 ga chiqarib olib, sizni стиралка ngizni kuydirishi mumkin. Bo'ldi, tushundim. Bo'lmasa uyimga qanaqangi stabilizator qo'yay? Uyingizga латерный stabilizator qo'ysangiz yaxshiroq. Chunki u tiklanishi, ishlash jarayoni sal tezroq undan. Sifati ham yaxshiroq. Puli salgina qimmat bo'lsa ham, lekin texnikangiz kuymaydi. Undan tashqari, hozir chiqqan texnologiya sal qimmatroq, premium segmentida yursa, семисторный stabilizator, u juda tiklanishi tezroq, ishlash jarayoni tezroq. U degani Nokia bilan iPhone ishlashi juda ham zo'r, juda ham tezroq. Elektrika haqida foydali ma'lumotlarni bilishni istasangiz, подписка ni bosib qo'ying.